Davom etamiz azizlar, dasturimizda har gal ko'ngilsiz holatlar, dilni xira qiluvchi vaziyatlar va ularning ayanchli oqibatlari haqida gapirganimizda kimlar uchundir saboq bo'lar, bunday holatlar kamayar deb umid qilamiz albatta. To'g'ri, masalan, yo'l transport hodisalari bilan bog'liq vaziyatlar haqida ham qancha to'xtalib ogohlantirmaylik, natijalar yaxshilanmayotgani aynan ko'rinmayapti, haqiqat haqiqatan ham. Farg'ona viloyatining Rishton tumanida velosiped haydovchisi, Oltiariq tumanida esa yosh bola avtoavariya oqibatida hayotdan ko'z yumdi. Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, tungi soat 23:00 larda Rishton tumani hududidan o'tgan 4R112 avtomobil yo'lining 268-kilometrida velosipedchining o'limi bilan yakun topgan avtoavariya yuz beradi. Kobalt avtomobil haydovchisi o'ziga nisbatan yo'lning chap yuzidan kesib o'tayotgan velosipedchini urib yuboradi. Urib yuborish natijasida velosipedchi tan jarohati olib, Rishton tuman kasalxonasiga olib boradi. Olib borilgan yordamlarga qaramasdan velosipedchi kasalxonada vafot etadi. Navbatdagi mudhish hodisa bu Farg'ona viloyatida so'nggi bir oy ichida yosh bolalarning bevaqt o'limi bilan tugagan 4-chi avtohalokatdir. Oltiariq tumani hududidan o'tgan Oltiariq temir yo'l bekatiga kirish avtomobil yo'lining 5-kilometrida harakatlanib ketayotgan Damas avtomashinasi yo'lni belgilanmagan joydan kesib o'tayotgan 10 yoshli qiz bolani urib ketadi. 1980-yil tug'ilgan fuqaro boshqaruvda bo'lgan Damas rusumli avtomashinada yo'l qatnov qismini kesib o'tayotgan 2011-yilda tug'ilgan piyodani urib yuborgan. Mazkur yo'l transport hodisasi natijasida piyoda shifoxonada vafot etgan. Mazkur yo'l transport hodisasining kelib chiqishiga piyodaning belgilanmagan joydan kesib o'tganligi sabab bo'lgan. Hozirda mazkur yo'l transport hodisasining sabablari o'rganilyapti. Azizbek Boyzoqov, Farhodjon Nishonov, Farg'ona yoshlar.